Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Bobur Uziyev. ECP ключ, ya'ni kim elektron raqamli imzo bo'yicha video kurs ola turib, bu joyda e-imzo.uz saytida yaratilgan yana bir yasalgan yana bir imkoniyatga ko'zim tushib qoldi. Bu sizning o'zingizning ineningiz orqali anaqani kiritib o'tish. Endi do'stlar, adashib bosib qo'ydim, uzr. Buni hozir videoni to'xtatgan holatda yuklab bo'linishini kutib qo'yamiz, kutib turamiz. Hamda yuklab bo'lgandan keyin yana hozir tushuntirib o'taman. Hop, do'stlar, sayt yuklandi va ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam register sertifikat degan joyda. Biz INN'imizni kiritishimiz orqali, misol uchun o'yitdi bo'lsa voice berganimizda 85 45, bizda do'stlar balansimizdagi pul, registrimiz ham kelib chiqadi. Mana shuni men sizlarga do'stlar ko'rsatmoqchi edim bugun video kursda. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, siz Bobur Uziyev bilan bo'ldingiz do'stlar. Bizning Adenis Buxgalteriya UZB YouTube kanalimizga a'zo bo'ling va like bosing videolarimizga. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.